bir yili qishda qor nihoyatda ko'p yig'ibdi. Yaqqandimi uda necha kun to'xtamay yig'ibdi. Butun yer jahon oppoq qor bilan qoplanibdi. Bu ahvollarni ko'rib turgan qağa, bu qor xeli yig'ib qo'ydi-ku. Oziq tepishim taslishib ketmasa bo'ladi-da. Tezroq uyga ketib olay. Bu yerda turaverib, to'nglab qolmay yana. Lapildab yig'averib, hech to'xtaydigandek qilmaydi bu qor. qağa uchib do'sti itning yeniga kelibdi. Itga qarasa, it bexaraman holda yetib top o'ynayotgan ekan. Adash, qor yig'ib sen xiyolingda yo'q o'ynab yurasan-ku. To'nglamadingmi? Yo'qay, to'nglamadim. Yaxshi yog'mamdi bu qor. Mening nima korim? Men to'nglamadim. Bir qancha kundan keyin qor to'xtabdi. Hamma yer sovuq bilan qoplanibdi. Qağa lahillab titrab yotgan itning yeniga kelibdi. Do'stim qag'adash, bek to'nglab ketdim. Bu sovuq havo suyak-suyaklarımdan o'tib ketdi. Asli sen uydan birini saqsang bo'ladi. Bek sovuqkan bu havo. Men uvamga qaytay. Xo'sh. Qağa sovuqqa chidamay o'ziga qaytibdi. Biri sindigan kamar bo'lsimi topmasam bo'lmadi. Men bu yazda ishsiz ham issiq bir saroy samsam hech bo'lmay ketay. Qarab turinglar, hammanglar hayron qilsizlar. It shunda xiyol qilganicha kamar izlab mengibdi. Kunlar, oylar o'tib yozmi ketdi. Mevalik daraxtlarmi chechaklabdi. Butun yer jahon isibdi. Yo'l bo'yidagi gullarmi chiroyli echilibdi. Kepinaklarmi bir-birini qo'g'lishib uchishib, erkin yayrab o'ynabdi. Adash, yozmi keldi mana. Havamo xelali isidi. Endi uydan birini sarsan qanda. Men bu sana yordamlashsam, biz birlik salayli. Bundaq kun o'ynab bekor yurmagan. O'rin bo'p qalasan, va'dangni unutib qolmagansan. Ajab jiqchab qilding qag'adash, qulqimni og'irtib. Hozir men ya to'nglab qolmasam, kim bir gap bo'lsin, ha? It qag'ining gapiga pisand qilmasdan o'yinini o'ynab kun o'tkazibdi. Qag'adash, bo'ldi ishlimigina pastga tushya, birdan men bilan o'yin o'ynag'ina. Kechirgan do'stim, men hozir uvamni o'ngshayapman. Vaqtim yo'q. Sen o'zing o'ynab turgin. It va'dasiga amal qilmay har kuni o'ynab kulib, kash bo'lgan yerda yetib, qishdagi qasmini unutib qopdi. Shuningdan keyin it muzlaganda saray soladi, isig'anda unutib qoladi degan tamsil paydo bo'lgan ekan. Karton darsi. Xanzu tili so'zlik o'rganish